Yurtimiz bo'ylab 4-chi Respublika kitobxonlik haftaligi davom etmoqda. Ushbu haftalik doirasida andijonlik yozuvchilarning ham yangi kitoblarining taqdimoti o'tkazilyapti. Izboskanlik yozuvchi Mahmudjon Rustamov o'zi tug'ilib o'sgan qishlog'i haqida uning tarixi va bugunini mujassam etgan yangi kitobini taqdim etdi. Avvaliga Qora Yantoq qo'shig'i nomli kitobini kitobsevarlarga taqdim etgan ijodkor endi o'tmishdan yorqin kelajak sari kitobini taqdim etdi. Kitobxonlik haftaligi doirasida o'tkazilgan taqdimotda yozuvchilar, kitobsevarlar va kitob muallifining yaqinlari ishtirok etdi. Bu kitobda albatta barcha mahallalar, qishloqlarning tarixi bor, lekin biz yashab turgan Qorayantoq mahallasini tarixi yo'q ekan. Shundan keyin men ustozim Qamchibek Kenjaga ming marta minnatdorchilik bildiraman. Shu odam taklif bilan shuni yozish kerak, siz Qorayantoq farzandisiz. Shuni iloji boricha topishga harakat qiling dedi. 2003 yilda men shu narsani Marg'ilondan topib izlab keldim. Qorayantoq qishlog'i bo'lgan bilan mahallalarga ajratilgan. Shu narsani men endi o'ylaymanki, mahallani tarixini 10%dan topdim. Hali bu izlanishda ko'p narsa topsa bo'ladi. Shuni o'qigan har bir kitobni o'qisa, o'zini Qorayantoqda kelib chiqishi, Qorayantoqda hozirgi kuni haqida yaqinroq ma'lumot olishi mumkin. Kitob ikki qismdan iborat bo'lib, undan qissalar, hikoyalar va she'rlar o'rin olgan. Undagi asosiy voqealardan biri Cho'rtalliq va Qorayantoq qishlog'ining ajratib turuvchi tentak soyini ustiga qurilgan ko'prikdir. Ushbu ko'prik ikki qishlog'ning uzoq masofasini 73 metrga qisqartirgan. Bu ijodkorning 3-chi kitobi bo'lib, bungacha Qorayantoq qo'shig'i va Bir kam dunyo kitoblari muxlislarga taqdim etilgan.